Mana Arafa kunida roza tutishlik bor. Oysha roziyallohu anhodan payg'ambarimiz aytadilar: "Siyawmu yawmi Arafata kasawmi alfi yawmin." Arafot kuni tutilgan roza 1000 kun tutilgan roza bilan teng. Rasululloh aytadilar: "Sawmu Arafa kaffaratu sanatayni, sanatin qablahu va sanatin ba'dahu." Arafot kuni tutilgan roza 2 yillik gunohlarga kafforat. 1 yil avvalgi gunohlarga va 1 yil keyingi gunohlarga kafforat. Ko'rmaysizmi bu kunlar qanchalik barakali? Bu kunlarda Alloh taologa ko'proq zikrda, ibodatda bo'lishlik kerak bo'ladi. Ma min ayyaminil amali solih fiha ahabbu ilallohi ta'ala min hadhihi ayyam. Mana shu kunlarda qilgan ibodatlar boshqa kunlarda qilingan ibodatlardan ko'ra Alloh taologa mahbubroq bo'ladi. Bu kunning afzalliklaridan yana bittasi, bu kunda ichida Arafot bor. Arafot. Kunlarning eng yaxshisi Arafot kuni.